بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله سبحانه وتعالى قرآن الكريم ده مرحمة قلب اتده نحن نقص أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين أي محمد عليه السلام biz sizga Qur'onda qissalarni eng go'zallarini bayon qilamiz va holanki bu qissalardan siz bexabarlardan edingiz deydi. Payg'ambarlar silsilasini o'qib o'rganishlikda bugun siz bilan biz ana Musa alayhissalom va Davud alayhissalomlarning o'rtasida bo'lgan bir muhim bosqichni marhalani o'tgan suhbatimizda gaplashgan bo'ldik. Bugun inshaalloh Davud alayhissalom va Sulaymon alayhissalomlarning qissalarini gaplashgan bo'lamiz inshaalloh. O'tgan suhbatimizda mana Shamuel alayhissalom o'zlari Banu Isroilni o'zlaridan bo'lgan Tolutni poshsho qilib saylaganligi va u Tolut boshligidagi qo'shin Baytul Maqdisga kelganligi va 314 ta yoki 313 ta bo'lgan Banu Isroildan iborat qo'shin minglagan Amaliklarni yengganligiga guvoh bo'ldik. Va olgan xulosamiz shu bo'ldiki, Alloh taolo o'zini nusratini, Alloh taolo o'zining madadini, yordamini shu madadga, nusratga loyiq bo'lgan bandalarga berar ekan, agar shu ularda soni oz bo'lsa ham. Mana aytdik, Banu Isroil Misrdan chiqqan paytda ularning soni 600 ming kishidan iborat edi. 460 yil o'tdi. Yusha alayhissalom bilan Shamuel alayhissalom o'rtasida. Bu 460 yilda orasida Banu Isroilning adadi millionlagan kishilarga yetdi. Shu millionlagan kishilar o'zlarini payg'ambaridan bizga Baytul Maqdisni tortib qaytarib olishimiz uchun urushga boshlab boradigan bizga bir podshohni saylab ber deb so'rashdi. Alloh taolo ularga Tolutni podshoh qilib saylagandan keyin va ularga jihod farz qilingandan keyin millionlagan yahudlardan faqat 8 mingta kishigina Tolutga ergashlikka rozi bo'ldi. Alloh taolo eladi ularni. Bu 8 mingta kishi Urdun daryosiga kelgan paytda Alloh taolo yana bir imtihonga uchratdi. Mana shu daryodan bir hovuch suvdan oshichasini ichganlar ortiga qaytadi dedi. 8 mingtadan 314 ta yoki 313 ta odam qoldi. 313 ta odam Jolut, ana shu Amaliklarning podshohi bo'lgan Jolut va uning qo'shiniga ro'baro bo'lgan paytida juda ko'pchiligi la taqatan al yawma bi Jalut va junudi. Bugun Jolut va uni qo'shiniga qarshi turishlikka bizda hech qanday toqat yo'q deyishdi. Ana shu 314 ta odamning ichidan ham odamlar uje elanishni boshladi. Va qalbida iymoni mustahkam bo'lgan, Allohga haqiqiy tavakkul qilgan bir qancha kishilar bor ediki, ular aytishdi, qancha oz toifa jamoalar katta-katta qo'shinlarni yenggan Allohning izi bilan. G'alaba sonni tayyorgarlikni kattaligi bilan bo'lmaydi. G'alaba Allohning nusrati bilan, Alloh taolaning madadi bilan bo'ladi dedi. Va sobit qilib turishdi, sobit turishdi. Va ko'rdik, Jolut muborazaga, ya'ni yakkama-yakka olishlikka birorta bir Banu Isroildan birinchi chiqishni talab qilganda hech kim chiqmadi. Yana elanyapti ularni qatorlari. Shunda Tolut kim bu bilan chiqib urushadigan bo'lsa, albatta mendan keyin podshoh bo'ladi. Qizim unga beraman, mendan keyin mana shu Banu Isroil ustidagi podshoh bo'ladi deganda 16 yashar yigit chiqdi. Milliondan 8 mingta. 8 mingtadan 314 ta. 314 tadan bir 10 ta tizzasi qoldiramaganlar. Endi ana shu 10 tadan bitta chiqdi birodarlar. Ana shu bitta odam Allohning g'alabasiga haqli edi. Alloh taolo unga yordam berishligiga loyiq ediki, 3 dona toshni aylantirib otib qo'yganda, ana shu jussasi katta bo'lgan Jolut bir zarba bilan yerga mayit bo'lib tushdi. Demak, Alloh taolo duolarni ijobat qilishligi, Alloh taolaning yordami bandalari shu yordamga loyiq bo'lgan kuni kelar ekan. U ana shu 16 yoshli yigit bu Davud alayhissalom edi. Mana Alloh taoloning izni bilan fahazamuhum bi iznillah dedi Alloh taolo, Allohning izni bilan ular ana shu amaliklarni mag'lub qilishdi va Baytul Maqdisni qaytarib olishdi.
Ana shu va'da qilingandek Tolib vafot etgandan keyin Davud alayhissalom Banu Isroil ustidagi podshoh bo'ldi. Va Alloh taolo kishini payg'ambar qilib tanladi. Yusha ibn Nundan beri jamlanmayotgan podshohlik va payg'ambarlik Davud alayhissalomning qo'lida jamlandi. Yusha alayhissalom ham podshoh edi, ham payg'ambar edi. Keyinchalik uni Banu Isroil bo'lishib o'rgan edi. Lavi ibn Yaqub tomonlarida payg'ambarlik, Yahuda ibn Yaqub tomonlarida podshohlik bo'lib bo'linib qolgan edi. 460 yildan beri jamlanmayotgan podshohlik va payg'ambarlik bitta kishini o'qib Alloh taolo jamlab berdi. Davud ibn Ayşa, Yahuda ibn Yaqub alayhissalom. Muorifda aytadi, Davud alayhissalom pastay bo'ylik, ko'zlari ko'k, sochlari siyrak, qalbi toza edi. Qaray, bu o'zi amaliyotlar katta edi. Bu Banu Isroil kichkina edi jussasi. Yana bu ularning ichidagi yana ham kichkinaroq edi. Demak, jussani kattaligi tayyorgarligi, qattiqligi bilan emas, Allohga bo'lgan iymon bilan bo'ladi g'alaba. Alloh taolo Davud alayhissalomga Zabur deb nomlanuvchi sahifalarni nozil qildi. Va atayna Davuda Zabura. Biz Davudga Zaburni ato etdik. Rivoyatlarda keladi, yer yuzida yashab o'tgan odamlarning eng go'zal ovoz egasi bu Davud alayhissalom. U kishidan keyin hech kimga bu ovoz berilgani yo'q. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu Qur'on o'qib turganlarini eshitdi-da Abu Musoning ovozini hayotda go'zal edi. Laqad utiya Abu Musa min mazamiri Davud. Dar haqiqat Abu Musoga Davudga berilgan ovozni bir qismigina berildi xolos deyildi. Hozirgi zamonda qanaqa chiroyli ovoz egalari bor, qanday bir qoriylar bor. Lekin ulardagi Abu Musoga Davud alayhissalomda bir mizmor berilgan bo'lsa, bularga nima berilgan? Endi shu Davudni o'zini egasi bo'lgan Davud alayhissalom qanday bir chiroyli ovoz egasi bo'lgan? Davud alayhissalom Zaburni tilovat qilganlarida qilgan paytida tog'lar jo'r bo'lar edi. Qushlar havoda uchib turgan qushlar to'xtab turib, Davud alayhissalomni tilovatiga quloq solardi. Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi: "Ya jibalu awwibi ma'ahu va toyir." Va sahharna ma'a Davud al-jibala yusabbihna va toyir va kunna fa'ilin. Odamlar Davud alayhissalomning mo'jizalariga guvoh bo'lib turishdi. Inna sahharna al-jibala ma'ahu yusabbihna bil-ashiy val-ishroq va toyira mahshuratan kullahu awwab. Davud alayhissalomga Alloh taolo juda ko'p mo'jizalarni ato etdi. Ulardan biri va alanna lahul hadid. Biz loy bilan, sham bilan, yumshoq narsa bilan qanday muomalada bo'lsak, Davud alayhissalom temir bilan shunday muomalada bo'ldi. Davud alayhissalomni mana temir ishi bilan shug'ullangan deb aytamiz. Davud alayhissalom temirni bir shaklga keltirish uchun bolg'a yoki o't kerak bo'lgan emas. Shunda temirni olgan, biz loyni qanday ezib xolagan shaklimizga keltirsak, qo'li bilan shunday shaklga keltirgan. Dalil va alanna lahul hadid. Biz unga temirni yumshoq qilib berdik deydi Alloh taolo. Davud alayhissalom davridagi bo'ladigan urushlarda askarlar o'zlarining ustlariga sovutlar ilishar edi. Ya'ni u sovut deganda nima tushunamiz? Katta-katta temir parchalari bo'lardi, insonni oldi va orqasini yopishlik uchun ko'kragiga, orqasiga yelkasi orqali ilib qo'yilardi. Bu ham og'ir edi, ham noqulay edi. Lekin Davud alayhissalom mana shu sovutlarni yangi turini ixtiro qildi. Ani amal sabiqo, ani amal sabiqotin va qaddir fissab va amalu asoliha inni bima ta'maluna basir. Halqalarni yasadi, halqalarni bir-biriga kirishtirib chiqdi. To'qib chiqdi. Bu bir vaqtda o'zida qulay edi, egiruvchan edi va shu vaqtda o'zida yengil edi va mustahkam edi. Alloh taolo o'rgatdi bu narsani. Demak, temirchilikni mana shu kundan boshlab rivojlangan deydigan bo'lsak, demak, temirchilikni rivojlanishiga birinchi qadamni qo'ygan kishi bu Davud alayhissalom bo'ladi. Shuning uchun din u orqada qolgan, yo'q, unaqa emas akalar. Din dunyo ilmini o'rganishlikka buyuradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam utlubul ilma valo bisin. Xitoydan bo'lsa ham ilm o'rganinglar dedi. Xitoyda dini bilim bo'lmaydi. Xitoyda dunyoviy ilm bo'ladi. Rasululloh buyuryaptimi? Demak, dunyoviy ilmlarni o'rganishlik ham siz bilan bizga farz bo'ladi, birodarlar. Bir paytlar bizi ota-bobolarimiz bu hadislarda yaxshi tushunganligidan bu algebrasi bo'ladimi, tabobati bo'ladimi, fizikasi bo'ladimi, astronomiyasi bo'ladimi cho'qqilarga chiqqan.
Hozirgi kundagi meditsina yoki algebra yoki astronomiyasi bizni ota-bobolarimizni qoldirib ketgan merosimiz ustiga qurilgan emasmi? Biz ilmdagi nafaqat diniy ilmni tushunamiz. O'qib nima bo'lardi? Undan ko'ra bitta hunarda qilsin. Rahmat, hunarda ham qilsin. Lekin undan bir Rasululloh nima deyapti? Ilm o'rgansin deyapti. Kimga Alloh taolo ilm o'qishlikka iqtidor beradi, kimda bo'lmaydi. Iqtidori bor odam ilm o'rganishlik kerak birodarlar. Chunki ikkita qo'li bor odam qo'li bilan yaxshilik qilishlikka buyurilgan bo'ladi, ikkita qo'li yo'q odam bu narsa erkasidan soqit bo'lgan bo'ladi. Demak, bir odamda ilm o'qishlikka zehni, farosati, qobiliyati bo'lsa, javob beradi bu narsani o'rnida sarqmaganiga. Bir odamda bu zehni, farosat bo'lmasa, unaqa savol unga berilmaydi. Shuning uchun farzandlarimizdan o'qishlikka layoqati borlarini dunyoviy ilmlarda o'qishlikka rag'batlantiraylik birodarlar. Orqada qolib yuravermasdan. Biz ota-bobolarimiz falonchilar, folonchilar, pokinchilar deb turib maqtanishni bilamiz, lekin ular qilayotgan ishni davom etkaza olmayapmiz. Ular qachon o'sha falonchi pokinchi bo'ldi? Qachon ular dunyoga tanildi? Qachon yer yuziga ustoz bo'ldi? Islom dinini mahkam ushlagan paytda. Va qachon xor bo'ldi? Qachon arabaning orqasida qolib ketdi? Oxirgi arabasi g'ildiragi bo'lib, dinini esdan chiqargandan keyin. Demak, birodarlar, islomda mana dunyoda ishi, moddiy ishi deyilmaydi. Musulmonlarda uyqusi ham din yurishi ham deng, tijorati ham deng. Ajratib bo'lmaydi, bu dunyoviy ish, bu uxroviy ishdir. Wa allamnahu san'ata labusin lakum lituqsinakum min ba'sikum. Demak, insoniyatni mana shu taraqqiyotida payg'ambarlarning ham o'rni bo'lgan albatta. Wa shaddadna mulkahu wa ataynahu al-hikmata va faslal xitob. Biz uni mulkini mustahkam qildik va faslul xitobni berdik. Hikmat bu yerda ilm, faslul xitob adolat bilan hukm yuritishlik. Davud alayhissalom ham podshoh edi, ham qozi edi, ham nabiy edi. Subhanalloh. Bu narsa bu ajib narsada. Hukm chiqaradigan qozi ham o'zi, shariat yurgizadigan payg'ambar ham o'zi, shu hukmda ijro qiladigan podshoh ham o'zi. Ya'ni hech kim e'tiroz bildirmaydi. Bitta davlat, bitta ummat, bir payg'ambar, bir podshoh, bir qozining qo'l ostida jamlandi. Davud alayhissalom o'zining kunini bir necha soatlarga bo'lgan edi. Kunining bir qismini podshohlik ishlariga, bir qismini qozilik ishlariga, tunini esa qasrga kirib ibodat qilishlikka ajratgan edi. Ana shu tunlarda Allohga ibodat qilish uchun qasr eshigini yopib, ibodatga kirib ketganda hech kim kirmas edi. Mana shu tunlarning birida Davud alayhissalomning oldiga eshiklarni bekiliga qaramasdan, devorlarni balandligiga qaramasdan ikkita odam kirib kelishadi. Davud alayhissalom cho'chib ketadi ulardan. Ya'ni devorlar baland bo'lsa, eshiklar yopiq bo'lsa, qayoqdan keldi bular? Izda xaro alayhi da ala Davud fa fazi'a minhum qalu la takhaf hasman baga ba'duna ala ba'd fahkum baynana bil haqqi va la tushrit wahdina ila sawa'is sirat. Cho'chimagin deydi. Hasman, ya'ni kelishamay qoltamizda bir ish chiqib qoldi, shuni hal qilib qo'ygin. O'rtamizda adolat bilan hukm qilishing uchun seni oldinga keldik deydi. Inna hada akhi lahu 99 na'jatan wa li na'jatun wahida fa qala akfilniha wa 'azzani fil hitob. Nima mushkullar bor deyildi? Aytildiki, bu dedi, meni dedi, qo'shnim dedi. 99 ta qo'y bor edi buni dedi. Meni bitta qo'yim bor edi. U ham bitta qo'yini boq, men bitta qo'yimni boqqani chiqqanda bu ham 99 ta qo'yini haydab chiqaradi. Ina aytdiki, bitta qo'yinida og'ri bo'lib yurasanmi? Meni qo'yimga qo'shib qo'y, men ham haydab boqib beraman dedi. Rozi bo'lib berganimdan keyin qaytarib olmoqchi bo'lgan paytimda seni menda hech qanday qo'yin yo'q dedi. Hukm qilib berdi dedi. Davud alayhissalom nima dedi? Qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji wa inna katiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa qalilun ma hum. U senga dedi zulm qilib qo'yibdi dedi. 99 ta qo'y bo'lib turib bitta qo'yini tortib olgan bo'lsa zulm qilib qo'yibdi dedi. Albatta sheriklar juda ko'pchilik edi. Bir-biriga zulm qiladi, bir-biriga xiyonat qiladi. Lekin iymon keltirganlar unday qilishmaydi. Lekin bunaqalar oz dedi. Juda zo'r o'zimizda so'zimiz bor. Sherilik. Ne? Yemas. Hadislarda keladi birodarlar. Bu ba'zi bizni hayotda ishlatib maqol bo'lib qolgan so'zlarimizni islom degan oyat hadisiga ramkaga solib ko'raylik-da.
Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda keladi. Ikkita odam sherik bo'lsa, bir-biriga xiyonat qilmasa, Allohdan qo'rqib taqvo qilsa, uchinchi sherigi Alloh bo'ladi deyapti-yu. Har kuni ishlab kelayotgan, hayotimizda kunda ko'rayotgan, ishlayotgan maqolga ishonamizmi? Yo payg'ambarimiz 1.5 yil buni aytib qo'ygan hadisga ishonamizmi? Mana shu yerda bizning kimligimiz bilinaveradi. Sherida anaqa yemaydi. Ikkita sherik bir-biriga xiyonat qilmasdan pokiza holatda muomala qilsa, sherim ko'rmayotgan 50 so'm sotib qo'ydi, shop qo'ysa, abu qadan ko'rib o'tiribdi, 100 so'mga oldim deyman deb turib, 50 so'm bersan 100 so'm deb qo'ysa, sherigi ko'rmaydi. Agar shunday qilsa, Alloh taolo chiqib ketadi, uchinchi sherigi shayton bo'ladi. Agar ikkita sherik halol bo'lsa, uchinchi sherigi Alloh bo'ladi deyilyapti hadislarda. Rivoji, barakoti, hifzi himoyasi Allohning zimmasiga deyilyapti-yu. Nimaga bizi sherigimiz hech o'sha qasi chiqmaydi? Demek Allah, aytayapti mana, juda ko'p sheriklar bir-biriga zulm qiladi deyapti. Demek o'sha ko'pchilik ichidan ekanmiz biz ham. Lekin iymon keltirgani bunday qilmaydi. Lekin bunaqalar oz deyapti Alloh taolo. Maqol olamizmi, hadis olamizmi birodarlar? Ya'ni bu sheriklik ish rivojlanmaganligi necha yuz yillardan beri bo'lib kelyaptiki, maqol suratiga kirib ketdi bizga. Bor birodarlar, hayotda sherik bo'lib, halol pokiza ishlab umrini oxirigacha sherik bo'lib baraka topganlar bor. Bitta o'zingiz ishingiz yurmayaptimi, sherik bo'lingda. Alloh uchun sherigi bo'laman deb va'da qilyapti. O'zingiz ishingiz yurmasa sherik bo'lgan ish yuradi. Lekin bizda xiyonat qiladiganlar ko'pligi uchun changga chiqmaydi akalar. Endi 5 yildan beri sherik bo'lib ish yurishmayotgan bo'lsa, yo sizda yo sherigingizda ayb. Bu maqolda kuchliligidan emas bu. Subhanalloh, bu dinimiz Allohga haqiqatan rahmat ekanda bizga. Bir o'g'ri jazo o'g'irlik qilib qo'lini chopganda Alloh unga rahmi kelgan uchun chopyapti ekan. Bir yigit zino qilganda darra yeganda unga rahmi kelgan uchun darra bilan uryapti, chunki keyin qilmasin, dunyoda qutulib olsin jazodan, jahannamga tushmasin deyilyapti. Hattoki subhanalloh, bu zina qilib toshbo'ron bo'layotgan ayolmi, erkakmi, toshbo'ron bo'layotganda unga rahmi kelgani uchun islom uni toshbo'ron qilyapti. Chunki dunyoda tozalanib kelsin, oxiratga qolmasin. Shunday emasmi birodarlar? Shunday bir dinimiz, hatto mana shunday bir hojatxonaga qaysi oyoq bilan kirib, qaysi oyoq bilan chiqib ketishni o'rgatib, shunday mayda masalalargacha o'rgatgan ekan dinimiz. Sherilik tijorat o'rgatmagan deymizmi? O'rgatgan, faqat biz dinimizdan uzoqligimiz uchun munosabatlarda bila olmaymiz. Hayotda qaraylar-da, sherik bo'lib, halol bo'lganlarda rivoj topayotganlarni ko'rasizlar inshaalloh. Bor bunaqalar. Va qolilun ma'qul deyapti Alloh, lekin ko'p emas. Shu bitta mahalliga ikkita bo'lsa yetsa kerak. Davud alayhissalom senga zulm qilib qo'ydi u sheriging dedi. Davud alayhissalom xato qildi shu yerda. Ikkinchisini gapini eshitmadi. Ikkinchisiga aytdiki, Davud dedi, shoshilmagin dedi. Sen meni eshitmading-ku hali dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarida keladi, agar bir kishi, siz qozi bo'lsangiz, bitta ko'zi o'yilib kelsa, meni ko'zimni falonchi o'yib oldi desa, nariga odam ustidan hukm chiqarmang, u ham kelsin deydi. Ehtimol uning ikki ko'zi o'yilgandir deydi. Davud alayhissalom hukmda nima qildi? Shoshilib qo'ydi. Davud shoshilma, meni ham eshitgin deb aytdi. Va zanna Davudu anna fatannahu fastaghfara robbahu va kharra rokiyan va anab. Davud biz uni imtihonga uchratganligimizni bildi, xatosini tushundi, istig'for aytdi, Parvardigoriga qaytdi. Albatta Parvardigor uni xatosini kechirdi. Solih kishilarni axloqi shunday ekan. Bir gunoh sodir bo'lganda albatta Parvardigoriga qaytib istig'for so'rar ekan. فَخَوْفَتْنَا لَهُ ذَٰلِكَ وَإِنَّ لَهُ عِنْدَنَا لَزُلْفَ وَحُسْنَ مَعَابٍ Mana shu 99'da haqida ketganda ba'zi bir kitoblarda onni keyin aytib qo'yaraylik. Rivoyatlar kelgan ekan, bu albatta xato. Davudni 99'da xotini bor edi. Yana nima emish? Bir qo'mondoni bor edi qo'lida, uni xotini nihoyatda chiroyli edi. O'sha chiroyli xotinni qo'lga kiritishlik uchun haligi qo'mondonni har yerlarga urushga jo'natardi, bir o'lib ketardi. Lekin har safar g'alaba bilan kelaverganda oxiri Davud payg'ambar o'zi o'ldirib, uni xotiniga uylandi degan shunga bir noto'g'ri so'zlar ham bor ekan. Oddiy bir mu'min odam Allohning payg'ambari haqida bunaqa gapni gapirish mumkin emasligini yaxshi tushunib yetadi. Shunday emasmi? Bu yerda qo'ylar haqida ketyapti gap.
Na'jab yapti Alloh taolo Qur'onda. Na'ja deb soliq qo'y aytilinadi. To'g'ri, shoirlar ayolni oxuga, kiyitga o'xshatadi, lekin qo'y o'xshatmaydi hech kim ayol kishi. Ya do'abudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wala tattabil hawa fa yudhillaka an sabilillah innal ladina yudhilluna an sabilillah lahum azabun shadidun bima nasaw yawmal hisab. Davud alayhisalom 100 yoshga kirganda vafot etdi. Mana qissani boshida gaplashganmiz, esingizda bo'lsa, Odam alayhisalomning umurtqasidan Alloh taolo qiyomatgacha yashaydigan odamlarning ruhini yaratganida Odam alayhisalomga ular ko'rsatilindi. Va ana shu ruhlardan bittasini peshanasidagi nuri Odam alayhisalomni hatto bir hayron qoldirdi-da, so'radi Odam alayhisalom: "Parvardigor, bu kim?" Bu dedi Alloh taolo: "Oxir zamonda keladigan farzandlaringizdan Davud ismli farzandingiz," dedi. Parvardigor, buni umri qancha deganda 60 yil dedi. "Zid min umri 40 sana." Meni umrimdan 40 yil qo'shib qo'ying unga, Parvardigor, dedi. Alloh taoloning qudratida. Qarang, Davud alayhissalom zavrini oxir zamonda yen ekan. Undan beri ancha o'tib ketdi-yu. Unda yaqin qop, akalar bizga qizig'i bo'lmasin qachon bo'lishligi, katta qiyomatda. Har bitta odamda joni chiqishligi xalqumidan. Uning uchun qiyomatni boshlanganligi, shunday emasmi? Uning ustiga Alloh taolo qiyomatni kattasini yomon odamlar ustida qoyim qiladi. Uni ko'rsatmay qo'yaversin. Hadislarda keladi, qiyomat yomon odamlar ustida qoyim bo'ladi deydi. Hadislarda keladi, Davud alayhissalom nihoyatda ayollariga g'ayur bo'lgan kishi bo'lgan. Ya'ni g'ayurlik bu bizni tilda rash deb qo'yiladi. O'zini ahli ayolini, onasini, opa-singlini, xotinini, singlisini, qizini begona nomahram ko'zlardan ehtiyot qilishlik, qizg'anishlik bu. Mana shu zamonamizda mana shu sifat ham kamayib ketayotgan sifatlardan bo'lib qolyapti. Biram-biram namozxon hojaka akalarimiz bor. Qizlarini, ayollarini, kelinlarini tashqarida ko'chada qanday kiyim kiyib yurganligiga e'tibor bermaydi. Masjidga kirgan do'ppi kiymagan yoshlarga tosh otib ular bilan urushlikka ahli yetadi, lekin qizlarini ishtonsiz ko'chaga chiqib ketayotganini nazar qilib e'tibor qilmaydi. Jannatda ish yozib qo'yilgan deyiladi hadislarda, sen dayyuslarga haromsan deb. Birodarlar, har bitta musulmon o'ziga javob beradi, qo'l ostidagi oilasiga javob beradi, tashqariga javob bermaydi. O'zi shunga javob bermasa ham katta ish qilgan bo'ladi umr oxirigacha. Siz qo'shni bolangizni do'ppi kiymaganligi, qo'shni bolangizni bir kamchiligi uchun siz javobgar bo'lmaysiz. Siz xotiningizga, qizingizga, singlingizga, keliningizga javobgar bo'lasiz. Alloh taolo: "Ya ayyuhallazina amanu qu ahlikum anfusakum nara" degan. O'zingizlarni va oilalaringizni jahannamdan saqlanglar degan. Qizlarimizga, singillarimizga, kelinlarimizga e'tibor berib qo'yaylik birodarlar. Dayus deylar buni odam qizg'anmaydigan bo'lsa. Bu har xil seriallarni ko'rib olib odamlarni dunyo qarashi o'zgarib ketyapti. Shu o'rinda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vahiyni birinchi marta qabul qilib, Hiro g'oridan qo'rqib tushgan paytida subhanalloh, Hadijcha onamiz oqil ayol bo'lgan. Shu yerda bir odam ko'rinyapti ko'zimga desa, Hadijcha onamiz ko'rmaydi. Hadijcha onamiz shuni boshiga ro'mol olib tashar ekan. Boshini yalang bosh qilib turib, endi ko'rinyaptimi desa, yo'q, endi yo'qolib qoldi deganda, ha, qo'rqmang, u farishta ekan deydi. Agar jin bo'lganda turarardi, shayton bo'lganda deydi. Boshidagi ro'molni olib qo'yganda farishta chiqib ketgan ekan Rasulullohning xonadonidan. Birodarlar, jichi fikr qilaydi shu yerda. Ro'mol emas, boshqa yerlar ochib yuribdi. Yana bu o'sha kiyimni biz o'zimiz olib beryapmiz. Yana biz musulmonmiz, yana biz namozxonmiz. Yana do'ppi kiymasan deb urushamiz yon boshimizda yosh bolalar bilan. Xo'p, mavzudan chiqib ketmaylik. Ana shu Davud alayhissalom aytdik, mana g'ayur bo'lgan dedik. Ayollar uchun alohida ajratgan qasr bor edi. Bu qasrda Davud alayhissalom chiqib ketganda eshiklarni taqa-taqa bekitib chiqib ketardi, birorta begona odam ko'rmasin ham bu qasr ichida nima borligini. Ana shu kunlarda birida qasrda sahnasida bir begona erkak kishini turganligini ayollar ko'rib qoladida, kim bu? Qanday qilib kirib qoldi bu yerga? Agar Davud ko'rib qoladigan bo'lsa, albatta uni o'ldirib qo'yadi. Davud alayhissalom buni xabar topib tez yetib keldida, hali kishiga qarab turib, kimsan dedi. Qanday qilib devordan oshib o'tding? Hali kishi javob berdi: "Ana man la yaqifu amamahu hajiz." Men unaqa devor to'sib qoladigan odam emasman.
Ha, unda siz o'lim parishtasi ekansiz, jonimni oling dedi. Shunda yoshi 100 ga kirgan edi Davud alayhisalomda. Boshqa hadislarda keladi, analladi ila ahabul muluk va umvala umna minal hijab. Men podshohlardan qo'rqadigan, devorlardan o'tolmay qoladigan zot emasman dedi. Ya'ni men hech kimdan qo'rqmayman dedi, meni hech narsa to'sib qola olmaydi dedi. Hech qaysi payg'ambarda joni o'zini roziligi olinmasdan turib olingan emas. Davud alayhisalom shart ketdi nariga dunyoga. O'tgan safar gaplashdik. Muso alayhisalomga qo'lingizni sigir ustiga qo'ying deyildi. Har bitta tukiga bir yildan umr kechirasiz dedi. Keyinchi dedi, keyin baribir joningiz olinadi dedi. Unda ketaverdim hozir dedi. Musofir bo'linglar degan payg'ambarimiz. Yo'lovchini singari yashaylar deganmi? Shu narsani bir takrorlab qo'ysa yaxshi bo'ladi. Mana Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadisda Davud alayhisalom yuvib kafallanib bo'lingach u kishini janozasini o'qigani kelgan odamlarning ko'pligidan va issiqni qattiqligidan salqinga muhtoj bo'lishdi. Sulaymon alayhisalom qushlarga buyurdi: "Adilla ala Davud. Davud va uning janozasi kelganlar ustiga salqin qilinglar" dedi. Juda ko'p qushlar atrofdan to'planib ustilarida qanotlarini qoqib turishdi, salqin bo'ldi. Mana endi Sulaymon alayhisalom qissasiga o'tamiz shu yerda. Qushlarning ko'pligidan havo yetishmay qoldi, salqin bo'ldi. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mana sahih hadislarda kelar ekan, "Iqbidi janahan" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Sulaymon qushlarga buyurdi, "Bitta qanotingizni ushlanglar" dedi. Abu Hurayra aytadi, Rasululloh qushlarni qanday harakat qilganligini ko'rsatib, bir qo'lni ushlab, ikkinchisini harakatlantirib turdi deydi. Bir qanotda turgan qushlar deyilyapti. Bu isnodi qaviy bo'lgan Imom Ahmad ibn Hanbalni, Imom Ahmadni hadislarda keltirilgan. Davud alayhisalomni Sulaymon alayhisalom Baytul Maqdisga ko'ldi. Davud alayhisalomdan keyin taxtni, mulkni Sulaymon alayhisalom egalladi. Sulaymon alayhisalom. U kishi Davud alayhisalomni katta farzandlardan emas edi. Katta o'g'illardan emas, lekin Alloh taolo u kishini payg'ambar va podshoh bo'ligini ixtiyor qildi. Va varisa Sulaymon va Davud. Davudni Sulaymon alayhisalom vorisi bo'ldi. Sulaymon alayhisalom haqida gapiradigan bo'lsak, Sulaymon alayhisalomdan avval ham, Sulaymon alayhisalomdan keyin ham u kishidek buyuk podshoh yer yuzida bo'lmaydi. Mana u kishiga Alloh taolo qanday in'omlarni berganligini essak, yer yuzida turgan har qanday bir podshoh, har qanday boy, har qanday mulkdor uni saltanati, uni mulkini oldida hech narsaga ega emasligini tushunamiz. Vaqala ya ayyuhan nasu allimna mantiqat toir. Ey insonlar, bizga qushlarning tilini bilishlik berildi dedi. Sulaymon alayhisalom qushlarning tilini bilar edi. Agar bir insonda bitta shu hunari bo'lsa, qanaqa aziz bo'lib ketadi yer yuzida, shunday emasmi? Bu ertakka o'xshaydi hozir aytiladigan narsalar, lekin biz iymon keltiramiz. Kofir bo'lamiz agar iymon keltirmasak, chunki Alloh taolo o'zini Qur'oni Karimida aytayapti bu bergan narsalarini. Va utina min kulli shay. U kishiga berilgan narsa u kishidan avval ham biroqga berilgan emas, u kishidan keyin ham hech kimga berilmaydi. Inna hada lahu fazlul mubin. Albatta bu ochiq Alloh taolaning fazlidir. U kishiga berilgan narsalardan qushlarni tilini bilishlik va hech qachon jinlar Sulaymon alayhisalomdan boshqaga bo'yinsungan emas va bo'yinsunmaydi ham. Va shayatina kullu bannas bannayin va ghawwas va akharina muqarranin fil asfar. Suvga sho'ng'uvchi va quruvchi bo'lgan jinlar xizmati deydi. Birodarlar, jinlar haqida ko'p gapiramiz. Biroq sizga Sulaymon alayhisalomda nima xizmati bo'lsa, jinlar qilgan ekan. Uyquradimi? Ovqat pishiradimi? Urushadimi? Nima ish qilish kerak bo'lsa, jinlar xizmati bo'lgan. Shu gapni o'zi hamma narsani yo'q tashlaydi o'zi. Bu oyatdan mana jinlar ham ummat, bizga o'xshagan xalq, erkak ayoli bo'lishi, musulmon kofir bo'lishi, har xil hunar egalari bor ekanligini tushunsak bo'ladi. Sulaymon alayhisalomga agar itoat qilishdan bosh tortsa, Alloh taolo ularni azoblashlikka Sulaymon alayhisalomga imkon ham bergan bo'ladi, izn ham, qudrat ham bergan bo'ladi. Ikkitasini bir-biriga juf-juf qilib baylab, azoblashlikni qudratini Alloh taolo bergan bo'ladi. Hada atona famnun awamsik bighayri hisab. Biz Sulaymonga bergan atoyimiz edi bu. Azob edimi?
kechiradimi, avf qiladimi, u Sulaymon alayhissalomga muboh edi. Xohlaganini qilar edi. Shuni erkalatib qo'ygan Alloh taolo bu kishini. Birodar samday qimilab o'raylik-da, sal ko'zlar og'lash ekanligi mendan ko'rinyapti. Va minal jinni man ya'malu bayna yadayhi bi'izni robbihi va man yaziq minhum an amrina nuziqhu min azabis sa'ir. Sulaymon alayhissalomga itoatsizlik qilsa, Sulaymon alayhissalom mana aytdik azoblar edi. Lekin bu osiy bo'lganligi uchun dunyoda o'zida qutilmas bular. Dunyoda ham azoblanardi, oxiratda ham Alloh taolo sayr jahannami bilan ularni azoblayman derdi. Demak, Sulaymon alayhissalomga jinlar Allohdan qo'rqqanligidan itoat qilishar edi. Ya'ni tamomiy itoat bo'lgan, tamomiy taslim bo'lgan. Hali noilojliklar bo'lgan edi, qilib qo'yib bo'lgan emas, qo'rqqanidan qilgan ular. Ya'maluna lahum ma yasha'u min mahariba va tamathila va jifanin kal javob va qudurun rosiyat. Sulaymon nimani xohlasa shuni bajarishar edi. Ular haykallarni ham yasab berar edi. Qasrlarni yasab berar edi va hovuzda keladigan qozonlarni yasashar edi ular. Bizning shariatimizda haykal yasashlik man qilingan, lekin Sulaymon alayhissalom shariatida haykal yasashlik mumkin bo'lgan. Jifanun kal javob kengligi hovuzdagi idishlar va qudurun rosiyat o'rnidan qimlamay turadigan ba'zida qasrdek keladigan katta qozonlar. Mana shu katta qozonlarda tagi o't yoqib, jinlar ovqatni pishirar edi, odamlarga tarqatar edi. Birodarlar tasavvur qilaylikda shuni. Odamlar ovqat qilib, mehnat qilib ovora o'tirishmas edi. Hatto ovqatini pishirib jinlar olib berar edi. Bu Alloh taoloning Sulaymon alayhissalomga bergan fazli marhamati edi. Shuncha aytayapmiz, hech kimga Sulaymon alayhissalomdan keyin bu mulk berilgan emas. Faqatgina jinlar farosatsiz kulgisi keladi-da. Mazza-yu bu. Yo'l to'kizlash kerak emas, suv ochish kerak emas, dengizga sho'ng'ib olmasga qarab chiqish kerak emas. Buyursa jinlar qilavergan. Ana o'sha davrda yashagan odamlar mazza qilgan ekan, subhanalloh. Ya amal va alu davuda shukro va qalilu min ibadiyash shakur. Dengizni tubidan oltin kerakmi, gavhar kerakmi, olmos kerakmi? G'avvos degan ana shu dengizga sho'ng'iydigan jinlarni turi aytilar ekan, birodarlar. Mana endi insonlar qancha 2 kilometrga bordimi, 4 kilometrmi dengiz tubiga endi boryapti mana, ko'ryapmiz. Lekin ular jinlar ekanlar. Ularni nimaga qodirligini faqat Alloh taolo o'zi biladi. Alloh taolo Sulaymon alayhissalomga shamollarni bo'yinsindirib bergan edi. Fasaxxarna lahu riha tajri bi amrihi ruhan haythu asob. Qayerga xohlasa, Sulaymon alayhissalom qayerda buyursa, shamol bulutlar haydab borardi, aytgan joyga yog'mo'y yog'ib berardi. Bu ham ne'mat, ham qurol, birodarlar. 2 kun yomg'ir oshib yog'ib qo'ysa, 5 minut oshib yog'ib qo'ysa, ana qolib ketar edi. Mana qolib ketar deymizmi? Shamol Sulaymon alayhissalomning xizmatida turgan, aytgan joyga yomg'ir yog'dirgan. Shuni o'zi bo'lsa bitta odamda, dunyodagi eng azizi odam shu bo'lmasmidi? Ya'ni uni fikri bilan hisoblashar edingiz. Ha? Mo, dehqonchiligimiz, mo, qurilishimiz. Bu faqat yomg'ir haydaydigan shamollar emas, balki qattiq esadigan shamollarni ham Alloh taolo bo'yinsundirib bergan edi. Va ila Sulaymon va li Sulaymon ar-riha asifa tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha va kunna bi kulli shay'in alimin. Sulaymon alayhissalom mana shu Baytul Maqdisdan turib shamollarni boshqarar edi. Bir eshitib qo'yishimiz oson bo'lyapti. Ozgina hazm qilib ko'raylik-da shu so'zni. Shamolda qayoqqa esishligi Sulaymon alayhissalomning ixtiyorida edi. Esmeye koysa ne moradı? Hava tohtap koradı havalanışı. Nefes etmeye boğulu ölmüyümüz mü? Aşşı esip kesse ne moradı? Adı kalmanın mı bu yanıgını gördük. Mana şimdi kudret egesiydi. Rabbi habli mülken la yenbeği li ahadim min ba'di inneke entel vahab. Dua kıyanı. Farabat görmeyin ki şimdi bir mülk vergin ki menden ki hiç kimge bulmasın onur gibi yanıdı. Süleyman aleyhisselam qo'shini bilan biror joyga borib jang qilishlikni xohlasa, biz mana plot deb qo'yamiz u. Dengizga yog'ochlarni qo'lalar bir-biriga bog'lab, to'r bichiga bir maydon qilinadi, shu bilan dengizda suzib ketiladi. Mana shunda yog'ochdan iborat so'risi bor, juda katta maydon edi. Qo'shinni shu yog'och suziga chiqarardi, shamolga buyurardi. Akalar bu oyatlarda kelgan, bu haliga chigiz kitob emas. Bu, misol juda ko'p kitoblar bor. Haliga odam alayhissalom
Nuh alayhissalom kemani yasagan paytda bir odam bo'lgan, dunyoda suv olganda oshqaga chekagan, kemasini totib, bunaqa gap yo'q bu yerda. Bu oyat bilan sobit bo'lgan birodarlar. Shamol kelib, haligi flotni ko'tarar edi. Bir oyda boradigan masofasiga bomdodda harakat qilsa, peshinga olib tushirib qo'yar edi. Urushib, qachog'ini chiqarib, qaytib kelish kerak bo'lsa, peshinda o'tirsa, shomda olib kelib qo'yardi uyga. Rivoyat. Kimda bor bu mulk birodarlar? Kimda bor? Va kimda bo'lishi mumkin? Lekin Sulaymon alayhissalom shuncha mulkkaga bo'lib turib, shuncha narsaga bo'lib turib, o'zini podshohligi bilan, mulkdor, amaldorligi bilan emas, la ilaha illalloh degan kalimasi borligi bilan kerilgan ekan. Qancha podshohlar keldi undan keyin, qancha bir dunyoda titratgan jahongirlar keldi. Ular dunyoni ko'tadan quvgan bo'lsa, Sulaymon alayhissalomga ham yo chachib bo'lgan bo'lsa ham bu narsani hech narsaga olmadi. La ilaha illalloh eng katta ne'mat dedi. Sizlarda bor birodarlar. Chunki Fir'avn 100 yillik podsho hayotini bitta kalimani aytuvdi, almashtirmoqda Alloh taolo. Almashtir, agar unga imkon berilsa, taklif qilardi bizga. 100 yil men onunga podsho bo'lasam, faqat kalimani men aytaman dedi. U rozi bo'lar edi. Chunki oqibatini ko'rdi nima bo'lganini. O'layotganda tush kalimani, lekin Alloh taolo qabul qilmadi. Al-an dedi, endi nima dedi? U kishiga berilgan mo'jizalardan yana biri va asanna lahu aynal qitr. Buloqdan nima chiqadi? Sulaymon alayhissalomga mis oqib chiqadigan buloq berildi. Suvdonligi mis oqib chiqarildi birodarlar. Agar bitta shuni o'zi sizda bo'lsa yetadi o'zi. Xohlagan narsasini olib yasardi. Bu tugamas edi bu narsa. Payg'ambarlarning duosi ijobat. Menga hech kimda bo'lmaydigan mulkni bering degan edi. Alloh taolo shart berdi. Mo'jiza ketidan mo'jiza. Sulaymon alayhissalom otlarni yaxshi ko'rardi. Wa wahabna li Davud Sulayman ni'mal abdu innahu awwab iz urida alayhi bil ashiyyi safinatul jiyad. Vaqtiki unga ana shu kechki paytda safinatul jiyad otlari ro'baro qilindi. Rivoyatlarda keladi. Sulaymon alayhissalomni ana shu jihodga tayyorlayotgan 20 mingta safinatul jiyad sifatida so'tidagi oti bo'ladi. Bu shunaqa otiyanki kuch quvvatga to'lgan, nohatta chiroyli, mana shu bitta qo'lini quvvati ko'pligidan bitta qo'lini yerga birish mashaqqa urib turadigan otlarni sorti bo'lgan ekan. Ana shu asr paytida Sulaymon alayhissalomda Zaburdan o'qilgan bir virdi vaqti bo'ladi kunlik, otlari bilan ovora bo'lib qolib, ana shu kunni botganligini, virdi vaqti bo'lib qolganligini sezmasdan kun botib ketib qolganligini bilmay qoladi. Shunday ikki rivoyat bor. Hammasini olib kelib turib, hammasini bo'yniga, oyog'iga qilichni urib chiqdi deyiladi 20 mingtani. Boshqa rivoyatda hammasini bu qatta silab qo'ydi, siladi deb chalg'i qopman degan ma'noda deydi. Ya'ni voz kechib yubordi deyapti birinchi rivoyatda. Allohning zikridan to'sdim shu narsa, 20 mingta ot bo'lsa ham chof tashayapti. Chunki 20 mingta safinatul jihad otdan ko'ra bir kunlik virdi zaburi yaxshi deya, bir tilovat qiladigan kitobning vaqti shuni ajri kattaroq bo'ladi deyapti. Voshi maqola keyin peshinda o'qiymiz deymiz-ku biz. Ha? Shomda o'qib olay. Avval taom. Lekin ikkinchi rivoyat to'g'riroq, ularni bir qator silab chiqdi bo'ynini deydi. Ya'ni senlar bilan ovora bo'lib qolgan degan ma'noda. Faqala inni ahbabtu hubbal khayri an zikri robbi hatta tabarat bil hijab rudduha alayya fatafiqa mashan bis suqi wal anaq. Sulaymon alayhissalomga mana aytdik, buyuk mulk berilgan edi. Sulaymon alayhissalomga Alloh taolo uylanishiga ruxsat berdi. Mingta xotini bo'lgan, hadislarda keladi. Endi birodarlar, so'raganda Allohdan. Bu payg'ambarlarning xususiyati, nima endi payg'ambarimiz 9 soatga uylanishiga ruxsat berilgan. Bu payg'ambarimizning shaxsiyati, Alloh taoloning xohishi. U kallashtirilmaydi bu narsalar. Imom Buxoriyda keltirilgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam rahmat qiladi. Sulaymon alayhissalom kunlarining birida bugun tunda 70 ta ayolim aylanib chiqaman. Ularda har bittasi bittadan o'g'il tug'adi va 70 ta o'g'lim Alloh yo'lida jihad qiladi dedi. Lekin inshaalloh deb qo'ymadi.
فلا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله فاذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. Alloh taolo shunday quvvatni bergan u kishiga. 70 ta xotindan birortasi tug'madi. Bitta xotini tug'di, ikkita qo'li, ikkita oyog'i yo'q, cholajon bir narsani tug'ib qo'ydi. Qaranglar, Alloh taolo yaxshi ko'rgan bandasidan xato sodir bo'lganda, o'rnida takrorlanmasligi uchun jazoni berib qo'ymayaptimi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yahudiylar kelib, "Ey Muhammad, agar sen rost payg'ambar bo'lsang, sen bizga 3 ta narsani aytib ber" dedi. "Ettaga kelinglar" dedi. Inshaalloh demaganda vahiy to'xtab qolib, payg'ambarimizga bu itoat bo'lmadimi? Inshaalloh demaganligi uchun. Sulaymon alayhissalomdan bitta kalima yodidan ko'tarilib qolgan paytda 70 ta xotindan bittasi ham tug'madi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadi, jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, agar u inshaalloh deb qo'yganida, albatta niyatlari ro'yobga chiqqan bo'lardi dedi. Demak, birodarlar, shundan keyin mana Ismoil alayhissalomga, "Men sizni tushimda so'yayotganimni ko'rdim. Nima deysiz?" deb otasi so'raganda, "Inshaalloh meni sabrligimni ko'rasiz" dedi. Ya'ni puliga, olib qo'ygan narsasiga emas, o'zini ichidagi bo'lgan sifatni ham Allohga nisbatlab turib aytyapti. Alloh bersa, "Ini sabr qilaman" deyapti. "Aniq men sizga beraman, aniq men o'rgatib qo'yaman, aniq men zana qilaman, mana qilaman." U o'zining ichidagi sifatga ham ishonmagan. Musulmondan qo'rqoq bo'lib qoladi. Aytaymanmi, mana qo'l. Bo'lmay qolsa-chi? Har soat birlarda boraman inshaalloh. Chunki Alloh yaxshi ko'rgan badalar mana qilib jazolagan ekan. Muhammad alayhissalom inshaalloh demaganda 15 kun yoki 6 oy vaqt to'xtab qolgan ekan. Sulaymon alayhissalom shuncha narsani olgan kishi bir marta inshaalloh demagan uchun 70 ta odamdan bittasi ham tug'magan ekan. Endi siz biz nima qilishimiz kerak? Inshaalloh degan so'z og'zimizdan tushmasligi kerak. 11-da to'y qilamiz. 12-da chaqiriq qilamiz. Qadam bilasiz, birodar. Demak, inshaalloh degan so'z og'zimizdan tushmasligi kerak ekan. Alloh taolo Sulaymon alayhissalomga hukm chiqarishlikda, qazo qilishlikda, ya'ni hukmni ijro qilishlikda bir adolatni ado etgan, hikmatni ato etgan edi. Va Davud va Sulaymon yahkumani fil harb. Davud va Sulaymon alayhissalom bir hukmni chiqarib turishgan edi. Ya'ni ikkita qo'shni bor edi. Bittasi cho'pon edi, bittasi dehqon edi. Dehqonda tikin yeri bor edi, cho'ponda qo'ylari bor edi. Cho'pon har kuni o'rtasidagi bo'lgan bir to'siqni mahkam berkitar edi. Qo'y chiqib ketmasligi uchun tomonga. Tunlarning birida qo'ylar yaxshi bog'lanmaganligi uchun cho'ponda aybi bilan devor ochilib, kechasi bilan dehqonda ekin tikinini yo'q qilib tashlagan bo'ladi. Ikkalasi Davud alayhissalom oldiga keladi va buni hukm nima bo'ladi so'rashadi. Davud alayhissalom cho'pondan so'raganda cho'pon aybini bo'yniga oladi, qo'yni hammasini dehqonga hukm qilib beradi. Sulaymon alayhissalom tashqarida bo'ladi bu holatda, dehqon bilan cho'ponda chiqqanligini ko'rib turib, Davud alayhissalom qanday hukm chiqardi? Afonaqa hukm chiqardi. Yuringlar deb keladida, "Ey otajon" dedi, "Allohni payg'ambari" dedi. "Bundan yaxshiroq hukm qilmaymizmi?" dedi. "Qanday hukm qilamiz?" desa aytadiki, "Odob qarang. Bo'lmapti bu, demayapti. Bundan yaxshiroq hukm chiqarmaymizmi? Ana nima qilamiz? Qo'ydi, dehqonga beramiz. Yerni cho'ponga beramiz. Cho'pon yerni asli zo'r holatiga keltirguncha qo'ydan dehqon foydalanadi. Junini oladi, tuqqan bolasini oladi, sutini ichadi. Yer ana shu qo'ylar yeb tashlagan holatdagi ekin tikin holatiga kelgandan keyin ikkal almashtirib oladi dedi. Davud hukmi to'g'ri, lekin Sulaymon alayhissalomniki hikmatliroq bo'ldi. Fafahannaha Sulaymon dedi. Bu hukmda Sulaymon alayhissalom o'zi topmagani yo'q. Alloh taolada biz uni yaxshiroq tushunadigan qildik dedi. Demak, kallamizga zo'r yechim kelganda, zo'r ideya keldi emas. Uni Alloh berdi, birodarlar. O'zi bu boladan kuchli fikrlar chiqqapti, o'zi bu o'zi zo'r bola. Unaqa emas. Bunda hech narsa yo'q. Buni Robbisi berdi. Ehtimol taqvosi uchun berdi, ehtimol bitta qilgan yaxshi ish uchun berdi. Bundan hech bir tuzuq qilib maslahat chiqmaydi. Demak, bu zo'r yechimni Sulaymon alayhissalomga kim o'rgatdi? Alloh taolo o'rgatdi. Yana ana shu qilingan hukmlardan ikkita ayol bitta bolani ko'tarib kelib tarashib qoldi.
Xulosa holat shunday ediki, ikkita bolasi bor ayol ko'chada ketayotganda bir bo'ri hujum qildida kattasini bolasini bo'ri yeb qo'ydi. Katta bolani tortib oldi kichkina ayolning qo'lidan va qozining oldiga kelib, "Meni bolam" deb turib oldi. Davud alayhissalom so'radi, Davud alayhissalom tirligida bo'lyapti bu narsalar. Katta ayolning qo'lida bola turibdi, kichkina ayolning qo'lida hech qanaqa bir hujjati yo'q, bolani kattaga hukm qilyapti. Shunda Sulaymon alayhissalom yana odob bilan, "Men hukm qilsam ruxsat berasizmi?" deb so'raydi. Qilishni olib keladi, bolani qog'ozni chopib ikkiga bo'lib beraman deydi. Kattasi chopaver deydi. Kichigi aytadi, "Yo'q, chopma" deydi, "Yashasin, berib yuboraver" deydi. Seniki ekan boradi deydi, aka beradi. Hikmat egasi bo'lgan. Sulaymon alayhissalomga mana aytdik, shamollar bo'yinsungan, jinlar bo'yinsungan va o'malaganki jonivor Sulaymon alayhissalomga qo'shin bo'lgan. Qut, qumusqa, qush, paranda, daranda, hayvon hamma narsa Sulaymon alayhissalomga bo'yinsungan. Bunaqa mulk hech kimga berilgan emas va berilmaydi ham. Inshaalloh jannatlarga borsa ko'rarmiz Sulaymon alayhissalom birodarlar. Hatta idata va alabadi namla qolat namla ya ayyuhan naml udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaymon va junuduhu wa hum la yashurun. Sulaymon alayhissalomga tobe bo'lgan qo'shin chimalilar vodiysiga kelganda bir chimali o'zini chimallarga aytdiki, "Ey chimalilar, uylaringizga kiringlar. Sulaymon va uning qo'shini sezmagan holatda sizlarga sizlarni tepalab tashlamasin." Ulamolar aytadi, mana shu chimalini shu so'zida lug'aviy balog'at bor. So'zdagi bir fasohat bor. E'tibor bering. Ya nido, ayyuha ogohlantirishlik, tanbih, udkhulu buyruq, la yaqtimannakum qaytarib Sulaymonu xos aytayapti. Junuduhu omma aytayapti. Vohumlar yashurun uzr bildir keltiryapti. Bitta jumlada nido, ogohlantirish, buyruq, qaytarib, xoslash, umumlashtirish va uzr hozirlash ketyapti. Bu Qur'onning lug'aviy ijozi birodarlar. Buni tilni tushunganlar yaxshi fahmlaydi. Bu da katta lug'aviy ishlarni bir bitta qatorda jamlaganini ko'rib turibmiz. Fatarassama zohika min qawliha wa qala robbi auzina ana shukura ni'matika allati an'amta alayya. Chimalining so'zini eshitdi va kuldi. Parvardigoro tabassum qilib aytdiki, "Seni menga bergan ne'matlaringni shukrini ado qilishga o'zing quvvat bergin." Ya'ni ne'mat qancha ko'p bo'lsa birodarlar, shukr. Endi bizda ne'mat ko'p emasmi? Va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha. Alloh taolada sizlarga bergan ne'matini agar hisob-kitob qilaman desalar, sanab oxiriga chiza olmaysizlar deyiladi. Jindek vaqtimiz o'tar ekan tugatib qo'yaylik birodarlar. Ajib qissalardan biri bu Sulaymon va Bilqis o'rtasida bo'lgan qissalardan. Ana shu qo'shinlari butun mana shu qutqumisqalardan, hayvonlardan bo'lgan qo'shin jamlanganda xud-xud degan qushni yo'qligini ko'radi. Xud-xud qani deydi. Nimaga yo'q deydi. Yo deydi, azoblayman, yo so'yib tashlayman, yo yo'qligi bir uzr aytadi deydi. Mana shu so'zdan bir hikmat bor. Yo'qligi uchun so'yib tashlayman, yo jazolayman, yo uzr bo'lsa aytsin, kechiraman deydi. Ozgina vaqt turganda xud-xud qush keladi-da, aytadiki, "Ey Sulaymon" deydi, "bir ish bor" deydi. "Men sendan ko'ra ana shu ishda bilimdorroqman" deydi. "Ahattu bima lam tuhit bihi va ji'tuka min sab'in bi naba'in yaqin." Ya'ni oddiy bir qushni yer yuzida yashab o'tgan eng buyuk podshohga qilayotgan muomalasini ko'ring. "Bitta ish bor, men sendan yaxshiroq bilaman" deydi. Unaqa xorlik, laganbardorlik, yetti bukilishlik unaqa yo'q. Saba qavmidan keldim dedi. Bir ayol kishi boshqarar ekan ularni. Ularda bir ana shu Bilqis degan podshoh ayolga, malikaga juda katta ne'matlar berilgan ekan. Ular Allohni qo'yib quyoshga sajda qilishar ekan va katta arshi bor ekan dedi. Sulaymon alayhissalom gapini eshitdi-da, "Ko'ramiz" dedi. "Ko'ramiz? Sananzur asadaqtam kunta minal kadibin." Rost gapirdingmi? Yolg'onni ko'ramiz dedi. Va hayron bo'ldi Sulaymon alayhissalom. Zamonasida ayol kishi podshohligidan hayron bo'ldi. Shuncha mulkiga bo'lganligidan hayron bo'ldi va Allohni qo'yib qanday qilib ular quyoshga sajda qiladi. Bundan ham hayron bo'ldi va xat yozib berdi. Mana hatto borib tashlagan va ularni javobini ko'rib kelgan dedi. Sulaymon alayhissalom yozib bergan xatni ana shu xud-xud olib bordi va ana shu saroyga borib tashab, chekaroqqa borib qo'nib turdi. Bilqis ana shu Saba, Yamandagi Saba qabilasining malikasi edi. Oqil ayol edi. Va aytdiki,
Qalat ya ayyuhal malau inni ulqiya ilayya kitabun karim. Innahu min Sulaymana va innahu bismillahir rahmanir rahim. Menga bir chiroyli bir katta maktub keldi. U Sulaymondan ekan, bismillahir rahmanir rahim bilan boshlanibdi. Sulaymon alayhissalom nima deb xat yozgan edi? Haddilardan oshmasdan, meni hukmimga bo'ysungan holda, menga taslim bo'lgan holda, mu'min bo'lgan holda oldimga kelinglar dedi. Ya'ni taslim bo'lishga bo'lgan to'g'ridan to'g'ri chaqirig'idi. Malika maslahat qilyapti atrofdagilar bilan. Nima qilay dedi? Sizlarga maslahat somasdan turib, bir ishni qilmayman. Atrofdagilarda aqli bilqistikchalik emas edi. Ular aytdiki, biz o'zimiz yetarlikmiz, kuch-quvvatimiz ham joyida. Siz nima qilsangiz qilavering deydi. Bilqis aytdi, agar oddiy podshoh bo'lsa dedi, bir yurtga kirib bostiradigan bo'lsa, azizlarni xor qilib vayron qiladi. Men bir ulkan hadiyalarni jo'nataman. Qani nima deb javob qaytar ekan? Juda katta karvonga katta hadiyalarni solib jo'natadi. Mazmuni elchilar aytadiki, biz senga taslim bo'lmaymiz-u, ey Sulaymon, senga bo'ysunmaymiz, urushmaymiz, lekin sulh tuzaylik. Mana hadiyalarni do'stligimizni nimasi belgisi. Shunda Sulaymon alayhissalom g'azablanadi. Atumiddunani biman, bu pul bilan meni ko'rinma olayman deyapsizlarmi? Allohning menga bergan narsasini ko'rmaysizlarmi? Bu sizlar deyapti, antum bi hadiyatikum tafrahu, sizlar deyapti, dunyo matosi bilan xursand bo'lasizlar deyapti. Birodarlar, Sulaymon alayhissalom mulkini kattaligi bilan podshohligini buyukligi bilan xursand bo'lmagan ekan. Mu'minligi bilan, musulmonligi bilan faxrlangan ekan. U senlar deyapti, 5-6 so'm pulga sig'may ketishasan teringa, u faxrlanadigan narsa emas bu. Va mana shu javob bilan qaytib kelgandan keyin Bilqis bu Sulaymonni oddiy podsho emasligi, unga taslim bo'lish kerakligini tushundida va yana qaytib xat jo'natdi, biz taslim bo'lgan oldinga ketyapmiz deb. U yo'lda kelyotib Sulaymon alayhissalom kutib turganda, Sulaymon alayhissalom ana shu o'zining atrofida o'tirgan ayonlariga, kim uni ana shu arshini taxtini men oldimga, u kelishigidan bo'lib olib keladi. Jinlardan ifrit degani bor edi. Men dedi, mana shu majlisning tugaguncha olib kelib qo'yaman oldinga shu taxtni dedi. Sulaymon alayhissalomning majlisi bomdod bilan peshingacha bo'lar edi. Ya'ni 4000 mi 5000 km masofadagi narsani 4 soat 5 soat olib kelib qo'yaman dedi. Yoqmadi bu Sulaymon alayhissalom. Samolyotda borganingizdan yuklashi bor, tushirishi bor birodarlar. Qala allazi indahu ilmun minal kitab ana atika bihi qoblan yattadilaka tarfuk. Ilmi bor dedi. Ana shuni oldi, shu ayonlarning ichida bir ilmligi bor edi. Aytdiki, ko'zingni onavi xonani oxiriga borib qaytarib olib kelguningcha taxtma shu yerda bo'ladi dedi. Haqiqatan Sulaymon alayhissalom ko'zini shunday xonani oxiriga borib qatarab kelganda taxt yonida turgan edi. Ikki xil rivoyat bor bu yerda. Birida bu Jabroil edi deyiladi, ikkinchisida ana shu Banu Isroildan bir kishi bor edi, Alloh taoloning ismul azamini bilar edi. Ya'ni shunday ismlar ediki, shu ismni o'rtaga qo'yib duo qilinsa, Alloh albatta ijobat qilar edi. Ana shu ikkinchi rivoyat rojihroq, to'g'riroq bo'ladi. Mana shunday ishlarga qodir kishilar Sulaymon alayhissalomning qo'l ostida bo'lgan. Tasavvur qiling endi qanaqa kuch qudrat, qanaqa mulk bo'lgan bu. Lekin u kishi ham ketdi. Innaka mayyitun va innahum mayyitun. Ey Muhammad alayhissalom, siz ham bir kun o'lasiz. Ular ham o'ladi bir kun. Arsh keldi va Sulaymon alayhissalom aytdi, "Bu Parvardigorim menga bergan ne'mati shukr keltiramanmi? Kofir bo'laman." Arshini o'zgartirib qo'yishlikka buyurdi. Bu yerdan gavharni oldi olmasin, bu yerdan brilliantini oldi o'rnini o'zgartirdi-da, o'zgartirish kiritib qo'yib turib, qani nima qilar ekan tushunamikan. Bilqis kirganda, seni taxting mananda qamadi dedi. Aytdik, Bilqis oxir oy oladi. Ha desa, o'zgartirilgan. Yo'q desa, arshini ayni o'zi zo'r gap aytadi. Kannahu deydi. Xuddi o'zi yana qo'ydi. Ya'ni bu gapni o'zida ha ham degan javob bor. Ya'ni oxir edi. O'zi yana qo'ydi. Sulaymon alayhissalomga Bilqis taslim bo'ldi, lekin iymon keltirmadi, hali qalbi yumshamadi. Shunda Sulaymon alayhissalom unga bir inson bolasini qo'lidan kelmaydigan bir mo'jizani ko'rsatmoqchi bo'ldi, bir qasrga talaba bordi. Bu qasr shishadan bo'lgandi, birodarlar. Hozir tasavvur qila olamizmi shishadan bo'lgan qasrni? Bu qasrni jinlar yasagan edi.
Ve pola cindi mana kasırdı. Yumuşak bir şişeden idi ki rengi yoktu, akslenmez idi. Basken de yumuşak idi, lakin körülmezdi varlığı. Onu aslında su akızı koygen Süleyman Aleyhisselam. Kasırga yapıp görüp kir dedi kasırga. Şimdi su hani kılıp kiremen dedi de etekini kötarıp az yine kadar basmak için olup etekini kötarıp şimdi basken de tohta kaldı. Etti ki bu şişe dedi, bu kavarir dedi. Qila laha udkhul qila qila laha udkhul udkhili as-sarqa falamma ra'athu hasibathu lujjatan va kashafatan saqayha qala innahu sarqun mamarradun min qawarir. Bu narsani ko'rgandan keyin Bilqisning qalbi tamomiy taslim bo'ldi. Bu oddiy podsho emas, Allohning payg'ambari ekanligiga iymon keltirdi. Qolat robbi inni zolamtu nafsi va aslamtu ma Sulaymana li robbil alamin. Parvardigoro, men o'zimga o'zim zulm qilib quyoshga sig'inib yurib, albatta men Sulaymon bilan birga Alloh robbil alaminga iymon keltirdim dedi. Ba'zi rivoyatlarda Sulaymon alayhissalom Bilqisga uylangan deb aytilmadi. Sulaymon alayhissalomning qilgan ulkan ishlaridan Masjid al-Aqsoni qurgan. Bugün bir 5-10 min daha ötürken buradalar, az yine sabrı tutturasılar. O kişinin kıyan ülken işlerinden bu ana şu Masjid-i Aqsa'nın kurgenliği. Ben Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den soruşkeni de en birinci yeryüzünde kurulgen Masjid Qaysi degen de Masjid-i Haram dedi. Sahih hadisteki gen. Rasulullah'dan ondan genci de soruşkeni de Masjid-i Aqsa dedi. Bu ikkala masjidning o'rtasida qancha yil o'tgan deganda 40 yil deb aytdi. Demek Masjidul Haramni Masjidul Haramni qurishgandan keyin 40 yil o'tgandan keyin Masjidul Aqsoni Yaqub alayhissalom Baytul Maqdisga qurgan bo'ladi. Buxtun Nasrdagi ana shu Amaliqlarning podshosi Baytul Maqdisni egallaganda bu masjidni buzib tashlagan bo'ladi. Sulaymon alayhissalom Baytul Maqdisga o'zi bir podsho bo'lgandan keyin bu qasrni tiklagan. Va o'zini haykalini ham yasatib qo'ygan shu yerga. Yahudiler hali bana şu Süleyman Aleyhisselam'ın bana şu haykelini isteşerler. Lakin bitti ki bu kasır, bu katta haykel masjidde oldu da bu genden keyin atrafı da boladı. Baytul Maqdis'te atrafı da, Masjid-ül Aqsa'nı atrafı da boladı bu haykel. Bana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etken Masjid-ül Haram'da okurken namaz, başka masjidlerde okurken sevaptan 100.000 barabar sevabı köp. Mene masjidde okurken sevap 1000 barabar sevabı köp. Masjid-ül Aqsa'da okurken namaz 500 barabar başka maçlardan sahabı köptü. Süleyman Aleyhisselam Allah Teala'dan 3 tane sana soradıydı Resulullah hadisleri de. Şundan 2 tanesini Allah onge verdi. Üçüncüsü bizge nasip kılıçdikini soruyemiz Allah'tan dedi. Nimeni soradı? Allah Teala'nın hükmüdeki adılana hüküm kılıçdikke tavfik soradı. Allah verdi. Süleyman Aleyhisselam'ın hükmü adıl buldu. Süleyman Aleyhisselam hiç kimge belirli milyon mülk soradı. Allah Teala o mülkü verdi. Ve üçüncü soradı. Mescidi kurup olup dua kıldı ki parvardigor dedi. Kim üyüden niyeti fakat Masjid-ül Aqsa'da namaz okuyman de gel. Niyet bilen çıksa. Fakat şu niyet bilen. Ve kelip namaz okusa anasından, tuğulgen de günahlardan taza buluşuğunu soradı. Biz Allah'tan soruyla buradalar. Masjid-ül Aqsa'da bu arada iki reken namaz okuyan adamda günahları kutta anasından pak bogen künde gidek pakize buladı. Süleyman Aleyhisselam 52 yaşta vefat etti. Buradalar, her kança insan uzağa yaşamasın, her kança kembağal, kesal, soğuk, boy, bulmasın, bari bir gün öledi. Süleyman Aleyhisselam öldü. Çünkü mülk egesi bugün Süleyman Aleyhisselam öldü. Lekin bu ölümün Allah da Allah insanlarına ibret kıldı. Süleyman Aleyhisselam cinlerden ettik bana hemen işledi işletlerdi. Hususen hani şu şehirde taş karısında bugün kariyerdeyimiz o bizim hani katta toh. Tağda o işlik, taş diyon işlik bugün işlerdi işletirdi de Süleyman Aleyhisselam vakti vakti bile çıkıp uladı küzde tutturardı. Özü ular yalgalı kılamazdı da korkanıdan. Lekin Süleyman Aleyhisselam üstünde dururken de tenimsiz işleşerdi. Ana şu günlerini biri de Süleyman Aleyhisselam küzde oturdu. Bir gün oturdu, iki gün oturdu. Cinler tenimsiz işleşti. Dem almazdan işleşti. Süleyman Aleyhisselam kolaki tahtanı aldı. Yavaşlı aldı asağını. İki akolunu kaftını asıya koydu da cagını şun diye kıyan halde küz atıp durdu. Şu halat alat alat canını aldı. Közü açık halatta kaldı. Cinler hayran. Oturma yaptı, turma yaptı, demelme yaptı, uklama yaptı, yeme yaptı, içme yaptı. Fakat küz atıp durdu. Lekin bırak derse ne oldu ki de kıyanı cürat kılamadı. Bir yıl durgenken bırakırlar. O şubayetteki adamlar cinler gayipti bile degen batıl etikadlar kalbiki kirp koygandı. Hazır bazı adamlar da var bu yandaka. Gayipti buradalar hiç kim bilmiydi. Ettekini mi boşuna adveri yaptı mı? Bakşı o.
Men Qur'onni oldiga ochib olgan bo'lsa ham, bizga Xudo berdi deyotgan bo'lsa ham. G'aybni hech kim bilmaydi. Jinlar g'aybni biladigan e'tiqoddagi odamlar ba'zilari. Uchinchi Alloh taolalarga dars bo'lish uchun bir yil ketdi Sulaymon alayhissalom. Undan keyingi o'rinbosari yoki vaziri kelib qarasa, Sulaymon alayhissalom vafot etibdi. Ko'zi ochiq turibdi. O'libdi deb e'lon qilsa, jinlar haddan oshib ketadi. Ish to'xtatib qo'ymasin deb quloqiga xuddi tirik odamga gapirganda quloqiga pichir-pichir qilib qo'yib ketaverdi. Kunda bir mahal. Bir yil turdi. Agar jinlar g'aybni bilganida bunaqa xor mehnatda turishgan bo'lmas edi. Falamma qadayna alayhi al-mautu ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ard. Alloh taolo o'zi xohlamaganda turaverar edi, lekin ana shu yog'ochni yeydigan bir qurtni, bir hayvonni jo'natdi Alloh taolo. Asoni yedi, aso zaiflashdi, sindi, inemus Sulaymon alayhissalom yiqildi. Shundan keyin falamma harra tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamunal g'oyb ma labithu fil azabil muhim. Agar jinlar g'aybni bilganida bunday xor qiluvchi mehnatda qolmagan bo'lardi deydi. Bundan biz bilamizki, jinlar ham Alloh taolaning bir zaif mahluqotlari. Ular ham sizlarimizga o'xshagan bir banda, g'aybni bilmaydi ular. Bu qissani xulosalaydigan bo'lsak, birodarlar, Sulaymon alayhissalomga berilgan mulk, Sulaymon alayhissalomga berilgan quvvat, davlat hech kimga berilgan emas. Lekin bularda bari yerni betida qoldi. Sulaymon alayhissalom to'satdan vafot etib ketganda. Siz bilan bizga Alloh taolo berganicha qo'limizda bu dunyo matosi bor. Biz ham to'satdan o'lim kelganda ketib qolamiz, qolgan hammasi qolib ketadi qo'limizda. Aytmoqchi bo'lganim, birodarlar, masjidimizni qurilishi ketyapti. Bu albatta ko'pchilikning kuchi bilan bo'lyapti. Bitta ikkita kishini bu narsaga kuchi yetmaydi. Mana shu xayriyatga sizlardan bir sherik bo'lishingizni xohlaymiz, birodarlar. Abdolloh al-xoyrika faolihi deyiladi. Yaxshilikka dalolat qilgan kishi o'sha yaxshilikni qilganlar qatorida savob olaveradi deydi. Hasan Basri aytadilar, xurlarni jannatda beriladigan xurlarni mahri bu masjidlarni supurib tozalashlik va masjidni obod qilishlik deb aytgan ekan. Birodarlar, masjidga qo'limizdan kelgan yordam qilgan paytda xurlarni mahrini ado qildik deb qo'yaveraylik birodarlar. Anas ibn Malik aytadi, qaysi bir kishi Allohning bir uyiga masjidga bitta sham yoqib qo'ysa, shu sham tugaguncha Allohning arshini ko'tarib turadigan hamalatur arsh farishtalari gunohlarni kechirishni Alloh taolodan so'rab turadi. Sog'ligida bir so'm sadaqa qilgan bo'lsa bir inson, o'layotganda 1000 dollar sadaqa qilgandan afzal bo'ladi. Chunki o'layotganda qolib ketyapti-da, kerak bo'lmay qolganda sarf qilgan pul bilan o'zi muhtoj bo'lib turgan paytdagi bir so'mda farqi bo'ladi, birodarlar. Endi yana chiqim haqida gapirilyaptimi degan xayr o'tayotgan bo'lsa, birodarlar, bir mu'min 70 ta shaytonni bo'ynini sindirmasdan turib, bitta so'mda Alloh yo'lida sadaqa qila olmas ekan. 70 ta birodarlar. O'sha 5 so'mni tashaganingizni ayting, 70 ta shaytonni bo'ynini sindirdim deb. Chunki Alloh taolo nima va'da qilyapti? Mana nima deyapti? Ash-shaytonu ya'idukumul faqra va ya'murukum bil fahsha vallohu ya'idukum mag'firatan va minhu fazla. Shayton deyapti, berma deydi. Gunohga buyuradi va kambag'al bo'lib qolasan deb qo'rqitadi deydi. Alloh nima deyapti? Gunohingni kechiraman va ko'paytirib beraman deyapti. Qaysinisini olyapmiz biz? Qaysinisini olamiz akalar? Bema, ozayib qoladi deyapti. Alloh aytibdi, ber, gunohingni kechiraman, ko'paytirib beraman orqasidan deyapti. Birodarlar, biz bermayotganda biz o'zimizdan qizg'anyapmiz. Biz o'zimizga so'ramayapmiz, birodarlar, cho'ntagimizga, qonimizga so'ramayapmiz. O'zingizlar uchun so'rayapmiz o'zingizlardan. O'zingizlarga sarf qilinglar oxiratingizga. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, qo'y so'yib kelib, yoshi, qo'y so'yib tarqatib turib kelib so'rayapti. O'zimizga biror narsa qoldimi desa, ha Rasululloh, bitta qo'li o'zimizga qoldi deganda, Rasululloh, ha istikana shu bitta qo'li o'zimizga tegmayapti-da degan ekan. Ya'ni berib yuborganimiz biziki ekan, qolgani biziki bo'lmadi deyapti, javob beramiz deyapti. Chaniyotganing gumon, yutganing o'zingizniki, unaqa emas birodarlar. Yutganingiz gumon, chaniyotganingiz aniq sizniki emas. Chunki yutganingiz hazm bo'lmaguncha sizniki emas. Og'izdagi chiqib ketishligi bir pastlik narsa. Birodarlar, cho'ntagimizdagi bizniki emas. Oxiratga o'tkazganimiz bizniki. Kim bir so'm sadaqa qilib million ta savob olsa, bitta odam million sadaqa qilib turib bitta savob oladi. Bu imkoniyatiga qaraydi. Biz Allohning uyini obod qilishlikka sizlarni sheriklikka chaqiryapmiz xolos.
Bu kişi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem da Kabe'ye asılı olup, ey Allah şu Kabe'nin hürmetinden beni günahımı keçirgen degen de Peygamberimize özünün hürmetini otu koyup soruyor. Seni hürmetin Kabe'nin hürmetinden Allah'ın huzurunda balatır o degen de ya Resulullah beni katta günahım var da deydi. Hani ne günahım var? Men nahata boyman. Namazı hem okuyman, rozanı hem tutamam. Boyman şu bura menden bir çiçe bir nesil sorasa yüzümden ot çıkıp getirdi deydi. Yana çıkından gapir yaptığımı değil miyiz o içimizde? Bu yeneken, deyken de Peygamberimiz etken eken, eğer şu sıfatını yok kılmasından min yıl namaz okusun hem kabul bu muydu? Bunu biz anlıyoruz. Bakırlık, mümsilik, küfürden, küfür cehennemden, sahilik, imandan, iman cennetten ligine dedi. Bitti hurmadı, hurmadı yarım tasını sadaka kılıp olsun hem cehennemden özgülerdi. Saklavalı deyken Peygamberimiz. Subhanallah. Cennet eşiğe buradalar yazıp bölgen eken, üç katar yazıyor, rivayetlerdekilerde. Köprü anası yapılışı kere gidi, bugün vaktimiz yetmedi, subhanallah. Allah'a da takdiri bu yan. Birinci katar yazı şunu eken ki, La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Şu kelimiz varlık için durup sizi cennette aldı inşallah. İkinci katar yazı, Ümmetun muznibetun ve Rabbun gafur. Günahkar ümmet, lekin keçiruşu bu yan parvadigar. Üçüncü katarı, Vecedna ma'amilna, Rabihna ma'kadimna, ve hasirna ma halafna. Üçüncü katarda yazılı itibar verin. Amal kıganlarımızı taptıydı yaptı. Öşe turganlar. Ötküzganlarımızı yuttuydı yaptı. Kaldırganımızı yutküzüp bizdi yaptı. Buradalar kaldırganımızı yutküzemiz, ötküzganımız bizdiki. Özümüz gerahımız kesin, özümüzü ahiratımız yeser değil burada. Bana şu maçlı kuruluşu ki, kim korudan ki gençe, hıssasını kutsun burada. Bana şu eşikten yaşıyla kop koruyun. Kim hışap keberi yaptı, bana aile hükümetli bir kançı hışladı verdi. Bana koşunlarımız su veri yaptı, sivet veri yaptı. Her kim korudan ki gençe buradalar. Yani katılatamız, biz özümüzü sorama yaptız.